Qiziriq tumanida sanoat xizmat ko'rsatish sohalari qatori qishloq xo'jaligi ham yaxshi rivojlangan. Katta kengliklar bo'ylab yoyilgan lalma, sug'orladigan yerlarda pishib yetilgan meva va sabzavotlarga ichki va tashqi bozorlarda doim talab yuqori. Tuman aholisi dehqonchilik, bog'dorchilikning hadisini olgan. Shundanmi ularning aksariyati turli sohalarda faoliyat yuritsa-da, bo'sh qoldi deguncha tomorqasida ekin-tekin ishlar bilan band bo'ladi. Qo'shimcha daromad manbai sifatida ijaraga yer olib, dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Safarimiz Qiziriq tumanining Bog'iston mahallasidan boshlandi. Bizga Yoshlar ishlari agentligi Qiziriq tuman bo'lim boshlig'i Husniddin Jovliyev hamrohlik qildi. So'nggi yillarda dehqonchilik bilan shug'ullanuvchilar orasida yoshlar soni ham ortib bormoqda. Avvalroq ota-onasining yordamida yoki o'zi fermerdan ijaraga yer olib dehqonchilik qilgan yigit-qizlar prezidentimiz topshirig'iga asosan joriy yildan boshlab 10 yilga muddatli beg'araz ajratilgan yer maydonlariga mehnat qilish imkoniyatiga ega bo'ldi. Rustam Mustafoyev Bog'istonlik yoshlar yetakchisi mahallada yoshlarning bekor yurmasligi, oilaviy daromadini oshirish, yoshlarning bandligini ta'minlash borasida faoliyat yuritadi. To'g'ri, yer bilan tillashishni har kim ham uddalayvermaydi. Shuning uchun yoshlarni berilayotgan imkoniyatlardan foydalanish, yer olib dehqonchilik qilishga qiziqtirish uchun targ'ibot ishlari ham zarur. 16-30 yoshim, 8-30 yoshim bor. Ular uyma-uy xatlov qilib chiqqan jarayonimda endi sharoit og'ir, hammasidan foydalanib o'zimga tabaqa ajratib oldim bular. Kim dehqonchilik bilan, kim kredit bilan ajratdilar. Dehqonchilikni shug'ullanadigan degan yoshlarni men 28 tasiga mana shu yerdan mana shu yerdir 28 tasiga tekinga yoshlar daftariga agentlik tomonidan yer ajratib mana shu berganman. Mani daromadini ko'rib turibsizlar. Daromadi zo'r. Bulardan tashqari men nima ekkan, sota nimalar ekkan, ularning ham daromadi zo'r. Men hozir 28 tasiga yer ajratib bergan bo'lsam, ularning hozir hech qancha rasxat qilmay 3-4 million rasxat qilganmiz ham indamay kamida ular 20 million daromadga kirdi. 28 ta yoshim. Shulardan hozir yana bir ayol qizlarimizga 32 tasiga tikuv mashina tarqatib chiqdik. Mana shu mahallaga. Mana ishlayman deb tadbirkor rivojlantiraman deganga 32 tasiga tikuv mashina ajratib chiqdik. Ular imtiyozli, qanday imtiyoz? 6 oy davomida 50 ming hech qancha pul to'lamay, daromad men haftada bir aylanib chiqaman hammasini daromadim ko'rib. Nima qilyapsan? Ular daromadi yaxshi, hammasi xursand. Tikuv mashinani 3 yilga beryapmiz imtiyozda nima davrda. Keyin malakasini oshirish uchun o'zim shu Bog'iston mahallasida agentlik tomonini qo'llab-quvvatlagandan joyni olib, shu yerga tikuv mashinani joylashtirib, kredit asosida olib kelganman o'zim. Olib kelib, men o'quv kursi ochmoqchiman shu yerda. O'quv kursini ochib, malakali 2-3 ta tikuvchini olib keldim, shularni bu qizlarni hammasini chaqirib tushunmagan joylarini o'rgatish uchun shu yerga o'zim tochka qildim mahallani oldida. Xudoga shukr, mana shu prezidentimiz bizga berayotgan imkoniyatlardan to'g'ri foydalanyapmiz. Xudo xolosa rejalarimiz juda ko'p. Hali kunlik men kechqurun targ'ib ketaman. O'zimni Telegram kanalim bor. Kechqurun imkoniyatlarni hammasini nima imkoniyat bo'lsa, bilamanmi, hammasi aloqadamiz. Menga yozishadi. Bu men har kunlik qaror yoshlarga berayotgan imkoniyatlarni aytib ketaveraman. Bular menga o'zim nimasi ixtiyorida kelib uchrashadi. Mana shu yerda ishsizlar soni bir 70-80 ga yaqin edi. Yoshlar 18-16-30 yoshda 70-80. Hozir aniq gapira olaman 10-15 qolgan bo'lmasa hammasini ish bilan ta'minlab bo'ldik. Talabgorlar orasidan yoshlar daftariga kiritilgan, dehqonchilik qilish istagini bildirgan, yerga ehtiyoji bor yigit-qizlar o'rin olgan. Ularga suv ta'minoti yaxshi, unumdorligi yuqori va talabgorlarning yashash xonadoniga yaqin bo'lgan sug'oriladigan yerlar ajratilishiga alohida e'tibor qaratilmoqda. To'ychi Abdurayimov ham o'ziga ajratilgan 25 sotix yer maydonidan unumli foydalanayotgan yoshlarimizdan u dastlab maydonga ishlov berib, forishning mashhur qovun navlarini ekdi. Qovun yetishtirish uchun urug' ekasiz, suvlaysiz, o'tlarni olasiz. O'zimiz endi qiyinchilik bo'lsa ham mana dehqonchilik qilishga harakat qilyapmiz, mana yetishtiryapmiz xudo xohlasa. Mana oldin Rossiyaga bu yerda ishlab yurishga ketardi degan yoshlar agentligi yoshlar yetakchisi tomonidan yoshlarga berilayotgan imkoniyatlardan foydalanish maqsadida keldi uyga, mana shu yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar haqida gapirdi. Mana shu yur senga 25 sotix yer beraman dedi. Qovun ekdik mana bu yerda berdi, yer bepul berdi. Yoshlar daftariga kiritildi aka. Yerda berdi, mana qovun ekamiz, xudo xohlasa 3-chi uzumimiz. Hozirga qadar 25 sotix yerga 4 million xarajat qildim aka. 3-chi uzumi mana, 3-chi uzumi endi foydamiz 20 million foyda bor aka hozircha. Bir 5-6 uzum bo'ladi, 5-6 uzumdan keyin umuman hammasi hosil yig'ishtirib olinadi. Xudo xohlasa daromadimiz 40 millionlar
Ola nasip bo'lsa. Yo'q, dehqonchiligimiz yaxshi bo'lib turibdi. Rossiyaga ketishdi oldin ol Rossiyaning pulini mana shu yerda ham ishlayapmiz da, mana dehqonchilik qilib bo'lsa ham. Hatto zaten oilamiz bag'rida, oilamiz vatanimiz vatanimizda, oilamiz bag'rida shu yerda nima qilyapmiz. Xudo xolasa endi kredit olib boshqa parnik-varnik shunaqa ishlar qilmoqchimiz, ya'ni yoshlar tomonidan berilayotgan nima imkoniyatlardan foydalanib kredit olib boshqa ishlar qilmoqchimiz. Chorvachilik bor, xudo xolasa parnik nima bo'ladi, o'shalardan foydalanmoqchimiz endi kredit olib. Bolalikdan mehnatda toblangan to'ychi yoshlarga beg'araz yer ajratilayotganligidan mamnunligini yashirmadi. Barcha ishni o'zi qilgani, qovun yetishtirish uchun maslakdoshlari ko'magida ish olib borgani bois unga qo'shimcha mablag' kerak bo'lmadi. Yerni olgani hamon g'ayrat bilan ishga kirishib ketdi. Iyul oyida pishib yetiladigan qovun hosilidan yaxshigina daromad olmoqda. Kelgusida oliy o'quv yurtida tahsil olib, o'zini tanlagan sohasining yetuk mutaxassisi bo'lishni maqsad qilib olgan.